Ekrandagi qadrli ko'rmanlar, shundaqla Soda Chamberiki programmamizning ajr dasturxoniga daxil bo'lish uchun ekran oldiga taq bo'lgan suyimli do'stlar. Soda Chamberik programmamizning yangi soni orqali sizlar bilan yuz ko'rishganligimdan intayin xursandman. Men o'xshashlar Soda Chamberik programmamizda riyosatchilik xizmatida sizlar uchun ajr qilishni o'zimning xursandligi, baxti, ta'li deb bilib kelayotgan riyosatchi do'stlar Gulshan Mamat Tursun. Hammanglarga yana bir qitim salom. Ekran oldidagi qadrli ko'rmanlar, Soda Chamberiki programmamiz bo'lsa, tirishchan yoshlarımızning shundaqla igilik tiklab natija yaratayotgan korxonchilarimizning o'zining sahnasi. Shundaqla shirkat xo'jayinlari bilan bizning hamkorlashuvchilarimizning o'rtasidagi oraliqni yaqinlashtiradigan yana bir katta sahna. Soda Chamberik programmamizga qatnashgan shirkat xo'jayinlarimiz bo'lsa, mana mushu sahna orqali o'zining alohidligini, xosligini, o'zgachiligini yana bir qitim namoyon qildi. Shundaqla hamkorlashuvchilarimiz bo'lsa, mana mushu mahsulot orqali, mush shirkat orqali o'zining iqtisodiy qiymatini yaratish, shundaqla jamiyatga qadr qiymatini namoyon qilish jihatda yaratgan natijalarni o'rtoqlashadi. Bu sahnamiz meningcha ekran oldidagi barcha korxonchilarimizning o'z mahsulotini, shundaqla shirkatini namoyon qilishdagi eng yaxshi fursat, eng katta sahna deb o'ylayman. Ekran oldidagi qadrli ko'rmanlar, bizning bu programmamizdagi aziz mehmonlarimiz bo'lsa, ya'ni Xinjiang tibbiy mahir bio pantexnika shirkatidan kelgan xo'jayinlarimiz, shundaqla hamkorlashuvchilarimiz. Bugungi natijalarning yaxshi bo'lishini chin yuragimizdan umid qilamiz. Bugungi bu programmamizga qatnashgan Xinjiang tibbiy mahir bio pantexnika shirkatidan kelgan shirkat xo'jayinining, shundaqla hamkorlashuvchilarning natijasining yaxshi bo'lishini chin yuragimizdan umid qilamiz. Unda bo'lsa, ekran oldidagi qadrli ko'rmanlar, aziz mehmonlarimizni tanishtirib o'taman. Diqqatinglar tanishtirishimda bo'lsin. Ya'ni bizning hurmat taxtimizdan o'rin olgan suyimli mehmonlarimiz bo'lsa, Xinjiang tibbiy mahir bio pantexnika shirkatining mas'uliy qurg'uvchisi Mayra xonim qarshi olamiz. Mayra, kepsiz. Mayramı o'z kasbida ajoyib yaxshi natijalarni qo'lga keltirib, hammamizning qoyilligimizga, moyilligimizga erishib kelayotgan mas'uliyatchan korxonchilarimizning biri. Haqiqatan korxonchi bo'lish oson, lekin mas'uliyatchan korxonchi bo'lish oson emas. Xuddi Mayraga o'xshash. Yana bir qitim qizg'in qarshi olamiz. Xushkepsiz. Yana bir suyimli mehmonimiz bor, u bo'lsa-mu Ko'rik madaniyat tarqitish shirkatining qurg'uvchisi, shundaqla tibbiy mahir bio pantexnika shirkatining korxon maslahatchisi Abdurahmon Ma'lim qarshi olamiz. Xushkepsiz. Tibbiy mahir bio pantexnika shirkatining kasbiy doktori va islab davolash turining doktori Yasinjon qarshi olamiz. Yasinjon doktor, xushkepsiz. Ondan başqa vaqtdan iborat qimmatli boyligini ajratib, bugungi Soda Chamberiki programmamizga qatnashgan, ya'ni Xinjiang tibbiy mahir bio pantexnika shirkatidan kelgan hamkorlashuvchilarimizga minnatdorligimizni bildiramiz. Rahmat sizlarga, xush kelibsizlar. Bugungi ifodalarning natijalarining yaxshi bo'lishini umid qilamiz. Rahmat. Endi ekran oldidagi qadrli ko'rmanlar, naq maydondagi mehmonlar programmamizning qoidasini tushuntirib o'taman. Ya'ni bizning ko'rmanlarimiz programmamizdan ko'ryotdi, ya'ni programmamiz ko'znak, shundaqla har qaysi taratqularda ko'rsatilyotdi. Ko'rish nisbati intayin yuqori bo'layotgan programmalarning biriga aylandi. Meni do'stlarimiz hozir yo'lda tushirib qolsa, yana bir yerda ko'rib qolsa, "Hay, bu daqiqatim nim tutqizsizlar, program qatnashgan hamkorlashuvchilarga, mehmonlarga" deb ketdi-ku. Am bu nimadan derak berdi deganda, mush programmani ko'rganlikdan derak berdi. Agar programma shu ko'rmanlarimizning diqqatini tortamagan bo'lsa, balki meni ko'rib bundaq inkaslarni bermagan bo'ladi. Shuning uchun bizning programmamizga izchil diqqat e'tiborini berayotgan, shundaqla bizni qo'llayotgan har bir ko'rmanimizga yana bir qitim minnatdorligimizni bildiramiz. Endi programmamizningki qoidasi bo'lsa, programmamizni uzun bir izchil ko'rib kelayotgan do'stlarimizga ayon, ya'ni programmamiz bir qancha o'yin bosqichidan tashkillangan. Ya'ni har bir o'yinimizda sizlar o'ylab baxmagan ahvollarga uchraysizlar. Ya'ni birinchi o'yinimizda bo'lsa, biz sizlarga ko'rsatmay turib ma'lum bir narsani tutqizamiz. Mayli qandoq ahvol yuz berishidan qat'iy nazar, shu qo'limizda tutgan narsani yerga tashlab o'tmay turib, keyingi hamroyimizga, hamkorlashuvchimizga yetkazamiz. Eskartish, agar yerga tashlab o'tib qolsak, inovatsiz bo'ladi.
Numur alamaysizlar degan gap. Cho'qim eng oxirgi mayirga yetkazishimiz kerak. Hamkorlashuvchimizga yetkazishimiz kerak. Ulamda bu yerda chuqur hamkorlik ketadi. Buni sizlar bilib ketdinglar. Endi uzundan yaxshilar bizning programmamizni ko'ryapsizlar emasmi? Bu o'yin tugagandan keyin yana bir o'yinimiz bo'lsa, ikkinchi o'yinimiz bo'lsa, sizlarning hamkorliginglarni yana bir qitim sinaydigan bir qaltis o'yin hozir demay turmiz. Shu vaqtda oshkorlaymiz. Bugun biz sizlarning irodanglarni, jasoratinglarni, g'ayratinglarni sinagandan boshqa eng muhimi moslashchanliginglarni, hamkorliginglarni sinaymiz. Bugungi ifodanglarning yaxshi bo'lishini chin yuragimizdan umid qilamiz. Albatta, meningcha tibbiy mayir biopan texnika cheklanish shirkatidan kelgan hamkorlashuvchilarmi bir-biridan noji, bir-biridan sarxil deb o'ylayman. Chunki sizlarning shirkatinglar, mahsulotlaringlar hozir Abnum rayonimizning har qaysi joylarida ajoyib yaxshi natijalarni qo'zg'adi. Unda bo'lgan ekan, bugunmi cho'qim o'zinglarning eng yaxshi holatinglar bilan qatnasha oladiganliginglarga men ishinaman. Shundaqla bizning ko'rmanlarimizmi ishindi. Biriktirishaylik bulamda. Gerçi bugun bizning naq maydonga kelgan shirkatning hamkorlashuvchilari jiq bo'lmag'ini bilan, lekin sizlar mana shu tibbiy mayir shirkatining obrazini, korxona madaniyatini yana bir qatam namoyon qilib berdigan eng tirishchanlarimiz bulamda. Birlikda tirishaylik. Qo'qab ketmanglar. Bugun o'zgarish ilib bordik. Chunki bizning oldingi programmalarimiz qatnashgan mayirlar qanday bo'ldi desanglar, programmamizni ko'rgandan keyin osh maxsus biz programmamiz qatnashtirgan neliqi har xil narsalarni uydacha tutib mash qilibdi. Shunga biz endi sizlar o'ylab baxmagan yangi ahvollarni, yangi masalalarni sizlarga chiqarib bermasak bo'lmaydi. Bek oson bo'lib qoldi. Şuna bugünkü ahvolinglar chataq. Mayli qanday bo'lsin qat'iy nazar mushu programmamizni yaxshi davomlashtirib, yaxshi oxirlashtirib, mushada biz erishmoqchi bo'lgan shu manfaatga nafga erishsak, eng muhimi shu deb o'ylayman. Xotirjamlikning, xushallikning, rohatlikning faqat bir asosi bor. U bo'lsa-mu sog'lomlik. Biz baxtning formulasini pek izlab ketamiz. Amaliyotda baxtning formulasi nima deganda, xotirjam, sog'lik ichida o'tkazgan har bir kunimiz. Salomat bo'lsaqlar, meningcha mushu eng cho'ng boylik, eng zo'r baxt deb o'ylayman. Xinjiang tibbiy mayir biopan texnik shirkati umumiy xalq sog'lomlik planini bir turlik mas'uliyat deb qarab, 2020-yil tibbiy mayir markasi bilan mamlakatimizning tarixi uzun bo'lgan sog'lomlik mahsulotlarini tadqiq qilish va resept tadqiq qilish shundaqla bozor etish bilan birga ko'p qatlamli tibobat ixtisosliklar kollektividan tashkillangan kasbiy doktorlar hamkorligini o'rnatib, amaliy naq maydon davolash xizmatini birga ilib mangan. Hamda yashanganlar aqliy iqtidorlik kutunish markazini qurib, sog'lomlik uchun mulozimat qilishni o'zlarining burchi, mas'uliyati deb bilib keldi. Undaqda mana mushu katta shirkatning katta ishlaridan hammamiz birlikda chuqur xabardor bo'lishimiz kerak deb o'ylayman. Mana o'zini intayin baxtli deb o'ylayotgan, o'zining mushu yaratayotgan natija orqali, shirkat orqali, mahsulotlar orqali boshqalarga xushallik, boylik, sog'lomlik ato qilib kelayotgan Xinjiang tibbiy mayir biopan texnik cheklanish shirkatining qurg'uvchisi Mayraga minnatdorligimni bildiraman. Haqiqatan oson emas. Mush fursatdan foydalanib har millat qarindoshlarimizning sog'lomligi uchun ko'rsatgan tuhfalaringizga yana bir qatim rahmat. Rahmat sizga. Rahmat Mayra. Mayra endi shirkat haqida ostul to'xtalmasak bo'lmaydi deb o'ylayman. Xinjiang tibbiy mayir biopan texnik cheklanish shirkati qachon qurildi? Qurilib hozir qadar qancha mahsulot va mahsulotlarning turichi? Şirket qarta bir azraq tushuncha berib o'tib ketay. Şirket shu Xinjiang tibbiy mahir biopan cheklanish shirkatimiz 2016-yil 8-oyning 15-kuni qurilgan. Qurilishdagi asosiy maqsadmi shu Jungo tibobatining muhim bir qismi bo'lgan Uyg'ur tibobatiningki xosligini asos qilib turib, shu Uyg'ur tibobat mahsulotlarini ishlab chiqarish, resept alayligini xos holatda mamlakat ichiga chiqarishni asos qilgan bir shirkat. 2017-yil 9-oyda Jungo Xavshangmu deydigan bir pintay var. Mamlakat ichida buni shu Jongyangdagi nig'matlar bilan hamkorlashgan bir cho'ng pintay. Shu pintayda 1 milliondan ortiq funksiya bor. Shu o'rinda biz 2 soatdan ortiq Uyg'ur tibobatidagi shu lobobka bir degan bir mahsulotni bir jibo qilib naq maydonda 1 milliondan ortiq savdo qilgan. Yana shu vaqtdagi Fujian Chongqing o'rinlarda nihoyat qizg'in olqishga erishgan. Keyin endi bu mahsulotning alohida xosligi bilan birga Xinjiang ichiga bozor echish jarayonida
Bunun türlerini ait ko'paytib 10 turlik mahsulotlar keyin ishlab chiqarildi. Shu jarayonda 2018 shugan aralıqda men o'zim bir vaqt tövanga tushib har bir noy shaharlardagi do'kondorlarning kasallarni ko'rish, yerlik o'rindagi ahvollarni bayqash jarayonida mahsulotlarni azroq tanishib berib, yerlik o'rindagi har bir bemorning xos alayligiga qarata 6 xil mahsulotlarni asos qilib ta hozir qadar epmengib turyapmiz. Bizning amila ichimligimiz oshqozon ichimligimiz va buni ayt yaxshi miyonvatadi. Bu Davay Luqman markasida xushqalb ichimligimiz deb yurakni quvvatlaydigan, mijozdan shashib boradigan ayollarning qon oziq qardan ayt yaxshi mahsulotlarimizning bu 3 yil mobaynida bozordan ayt yaxshi turib miyonvatadi. Hatto ishkirga yaxshi chiqib miyonvatadi. Bu islab davolash tarixi bir qadar uzun bo'lgan, qadimgi davolash turi bo'lganlikdan, buning ilmiy asosi, nazariy asosi bo'lganlikdan, buniki davolash jarayonidagi unimining tez bo'lishi xalqniki nihoyat tez e'tirof qilishga erishdi. Endi bizning islab davolash turining xasligi nima deganda, mushu turniki birinchisi mushu tanarxining to'van ekanligi, ikkinchisi unimining nihoyat tez ekanligi. Yana bo'lib bu qaratmalik, revmatizm, so'ng kasalliklari bilan teri kasalliklariga hozirgi bizningki statistiklangan chiqqan natija bo'yicha 2 yillik natijaga saqlab, bu yilgi mushu oyning oxiri ko'rib chiqarganda mushu teri kasalliklaridan so'ng kasalliklarga bo'lgan unimi 97% bo'ldi. Endi ayollar kasalliklaridan erlar kasalliklarga qarata 87% natijaga erishdik. Endi bizning qadimgi davolash turini, tanar qadim holatini, xosligini saqlab qolgan holatda hech qanday o'zgartmasdan uskunning ichiga akirib turib, burungi holatidagi o'rik o'tunidan asli o'rik o'tini cho'qib turib, shu hamdorining o'zini o'zgartmagan xosligi bilan kasal davolash olib berib, Xinjiangning har qaysi rayonida bizni qo'llaydigan qo'lg'uvchilarning soni ko'p bo'ldi. Xinjiangning har qaysi rayonida 26 maxsus do'kon ochildi. TBMI shirkatiniki sog'lomlik naslig'ish markazi ochilibdi. Cho'ngi 500 ming franc, tövini 69 ming francgacha. Endi Xinjiangning har qaysi rayonida 4 doktorxona bilan hamkorlashib, cho'ngi tibobat bo'limlariga mushu davolash turimizni akirdik. Hozir ham mushu chuka, mashabolag'ni normal mangdirib, qavat qilib 8 oy atrofida bo'lib qoldi. Mayraning so'zlaridan shuni his qildik, haqiqatan bu shirkatningki mahsulotlarimi o'zgacha ekan. Albatta davolash turlarimi texmi o'zgacha ekan. Eng muhimi unumi ko'rinarlik bo'lganligi uchun millat do'stlarimizdan e'tirof qilishiga erishdi. Meningcha hamda bir shirkat tanlagan vaqtimizda yoki mahsulot tanlagan vaqtimizda mana mushundaq ishonchlik bo'lgan, unumlik bo'lgan, hammani rozi qila oladigan shirkatni, mahsulotni tanlashimiz kerak deb o'ylayman. Rahmat, bundan keyingi ishlaringizga texmi zo'r utuqlarni, natijalarni tilaymiz. Rahmat. Hamda sog'lomlikni o'ylasaqla bir xil jiq pul ketadigandek o'ylaymiz, shundaqmi hamda? Chunki mablag' eng ko'p ketadigan bir kasb desak bo'ladimi? Masalan, mushu sog'lomlik sohasiga jiq mablag' ketamdi degan gapning o'zidan men mushu savolga o'zimniki mushu korxonchi bo'lish suhbatim bilan islab davolash turiga, ya'ni bizningki sog'lomlik mahsulotlarini ishlab chiqarish ham islab davolash turini, ya'ni sog'lomlikni asli keltirish markazini ochib kengaytayotgan bir korxona bo'lish suhbatim bilan bu haqiqatan ko'p mablag' ketadigan odatdagi bir shirkat qila oladigan kasb emasligini men bir necha turlik misollar tushuntirishim bilan bir oydinlashtirib beray. Ya'ni shu sog'lomlik sohasi haqiqatan ko'p mablag' talab qiladigan, xalqqa lekin yaxshilik, xo'shallik, xotirjamlik akiladigan bir soha. To'g'ri. Shu ham islab davolash turimizmi? Buni shundaq an'anaviy o'z xosligi bilan jamiyatga chiqqan bir tur bo'lganlikdan abay men deb o'tib ketgandek, bizningki o'z vaqtidagi qadimgi davolash usulidagi burungi qadimgi davolash sharoitlari hozirgi zamonaviy muhitga mos kelmaganlik sababdan men o'zim bir necha xil alayda uskunlarni butun mamlakat ichida hech qanday bir hozirgi kutunish o'rinlari, sog'lomlik asli keltirish markazlari ishlatayotgan uskunlarga o'xshamaydigan xos bo'lgan uskunni jamiyatga chiqarish bilan qadimgi davolash usulimizni bir yerga akaganlikning o'zidilla bizning uskunlarimizga solgan mablag' oldin o'rlashtirilgan plan ham uzun mezgillik nishon bilan yonayotgan bir korxonaningki madaniyat ifodalab beradi. Masalan, bizning solgan uskunimizning o'zidami biz hech qanday yerda yo'q bo'lgan bir uskunning o'zini burib ichkariga o'rlashtirishimiz uchun bo'lsa-mu 100 dan ortiq uskunni burmasak hisob bermaydi. 100 dan ortiq uskunning bir uskunning o'zi to'g'rida tushirib baqsaq bo'ldi, bizning bir idishimizning o'zi 30 necha ming. Endi buni biz ishga baho bilan deyishib 100 uskunni oldin zakolatni urib pul urish uchun 1 milliondan ortiq mablag'ni shu zavodning o'ziga bermaganda 100 uskunning zakosini oldin
dığınlıqıp chiqa olmaydı. Odatda bir bir xil uskunning gapi. Bu bir xil uskunning gapi. Endi bizning yana bir karvatimiz. Bu hozir mamlakat ichidagi ayju, mana shu jo'yi tibobitimizninki islab davolishi bor. Lekin ularning o'z oldiga bo'lgan xos bo'lgan karvatini butun mamlakat umumlashtirib yonatadi. Lekin bizning Uyg'ur tibobitimizning, ya'ni jo'yi tibobitining aralamas bir qismi bo'lgan Uyg'ur tibobitidagi bizning islab davolash turimizningki bu uskunni chuqur bizning talab bo'yicha alaydi yasab, alaydi burmasa olmaydi. Shu bu uskunimizning xosligi muqanda deganda hech qanday bir qarasangiz qurilmasi jihatdan bilak uskunlarga o'xshaydigandek turgan bilan karvatdan lekin ishki qurilma jihatdan favqulodda o'xshamaydiganligini bizning vakolatchimiz o'tib bitiglik biladi. Endi bu uskun alayligining o'zimi bu zavodlar bilan biz to'xtam imzo qilgandimi, hargiz bir yillik emas, 3 yildan 5 yilgacha bo'lganlikda hech qanday bir o'ringa bermaydigan patentni ep turib, biz 3 milliondan ortiq mablag' bilan to'xtam imzo qilib bir karvatning o'zini uzun mezgil holatda bizga ta'minlab bergan hech qanday bir o'ringa yasab chiqarib bermaydigan xosligini asos qilib olgan bo'lg'achqa bunga ketgan mablag' emas emas. Shunga bu bir turlik uskunning o'zidan ketgan 1 million mablag', yana bir turlik uskun ketgan 3 million mablag' bilan hisoblaganda bizning shu 1 yillik natijada sog'an dasmiymi bir uskun gum ketgan mablag' az emas. Unda bo'lsa xuddi qassob aşpazlar go'shtga qazog'andek bizning shu sog'lomlik sohasi xamdorichiga ko'p qazildi. Shu bizning asosiy soha shu xamdorichi bilan ko'proq bilishadigan bo'lganlikdan bizning mahsulotlarimizning turini aytib ko'p 32 turlik kasallik davolash turi bor. 32 turlik turi bo'lgandan keyin bu 32 turga 32 xil mahsulot degan gap. Bir yilning ichidagi 32 turlik mahsulotni butun Xinjiang ichiga kengaytirish bilan birga buni xohlaganda ozroq miqdor bilan bozorga chiqa olmaydi. Nurg'un xamdorlarni besib oldin zakaz berilgan asosda buni uzun mezgillik plan bilan mablag' bilan bozorga chiqqan bir korxona qila oladigan ish. Shunga har qanday sog'lom sohasi qilayotgan korxonchi bo'lib bilan mushu sog'lomlik sohasi qilayotuvchilarga solgan mablag' ham o'zining yurgizib mengishdagi uzun yillik planiga asoslanganda sog'lomlik sohasiga haqiqatan ko'p mablag' ketadi. Rahmat. Yuqorqi javobdan hammamiz intayin qoyil bo'ldik, rozi bo'ldik. Chunki endi bir kasbni qilish osondir, balkim yaxshi qilish oson emas. Shundaqmi? Bu qilish bilan yaxshi qilishning o'rtasidagi farq intayin zo'r. Yana bir qitim sizlardan so'yindik, faxrlandik. Endi Abdurahmon ma'lum, ya'ni endi bir korxonchi uchun aytganda, bir shirkat uchun aytganda setish pek muhim, shundaqmi? Setish korxonaning jini. To'g'ri. Bir korxonaningki iqtisodining yaxshi bo'lishi yoki nachar bo'lishi shu korxonaning setish bilan munosabatlik. Bir korxonaningki qo'shunning kuchli bo'lishi yoki ojiz bo'lishi shu korxonaning setish bilan munosabatlik. Bir korxonaningki markasining donliq bo'la olishi yoki donliq bo'lolmasligi shu korxonaning setish bilan munosabatlik. Bir korxonaningki qo'shunning kuchli bo'lishi yoki ojiz bo'lishi shu korxonaningki setish bilan munosabatlik. Bir korxonaningki tashviqotning kuchli bo'lishi yoki ojiz bo'lishi shu korxonaning setish bilan munosabatlik. Shunga biz odatda nima deymiz degan chog'da setish korxonaning jini deb ataymiz. Bir korxona deganning o'zida nurg'un bo'limchilar bo'ladi. Setish bo'limi deymiz, sayyo moliya bo'limi deymiz, tashviqot bo'limi deymiz, oshnaga o'xshagan 10 nechadan ortiqroq bo'limchilar bo'ladi. Mushu bo'limchilarning ichida faqat korxonaga pul tep beradigan, iqtisodiy qimmat yarata oladigan, iqtisodni ekkab beradigan bir bo'limchi bor. U bo'lsa dal setish bo'limi. Qolgan 10 nech bo'limchi degan chog'da mushu sotuvchilar uchun sahna hozirlaydi, boshqa tashviqot vositalarini qildi. Mana mushularniki oqisab xizmat qilganlar. Shunga biz o'tgan vakolatchilar bo'lsin va yoki ekran oldidagilar bo'lsin, biz to'xtamay setishni o'rganmasak bo'lmaydi. To'g'ri. Rahmat. Unda bo'lsa endi hamkorlashuvchilar boshlab ketamiz. Ya'ni Soda Chamberiki programmamizning birinchi o'yini sizlar eng yaxshi ko'radigan o'yin. Ya'ni sizlar bilmaydigan noma'lum bir narsani yana bir do'stinglarga, yana bir hamkorlashuvchilarga yetkazish jarayoni eskartish. Nim bo'lishdan qat'iy nazar men boya dedim-ku, yak tashlab o'tishga bo'lmaydi. Cho'qim qarshi tarafning qo'liga beramiz. Qo'lga bergandan keyin eng oxirgi hamkorlashuvchimiz shu chilakning ichiga yoki biz o'rinlashtirgan ma'lum bir quta yoki ma'lum bir narsaning ichiga tashlashimiz kerak. Bulamda qila olaysizlar. Amsa boshlab ketdik. Bizning tibbiy Mayer shirkatidan kelgan 16 hamkorlashuvchimizni 4 guruhga bo'ldik. Har bir guruhda 4 dan 6 hamkorlashuvchimiz bor. Tirishinglar. Oy, yuragim siqib ketib bordi. Amsa boshlab ketdik.
Qadrli ko'rmanlar, ko'rayotganinglar Soda Chembirki programmasi. Tunji bo'lib bizning birinchi o'yinimiz qatnashadigan bu do'stlarimiz bo'lsa, tibbiy mayir shirkatidan kelgan o'zining guruhiga tibbiy mayir deb ism qo'ydi. Oldi bilan Nuriyadan boshlaymiz. Nuriya. Qanday yaxshimi? Ben yaxshi turadimi? Nuriya qarang. Soda Chembirki programmasining har bir sonini shundoq ko'ngil qo'yib ko'ribsiz. Men bilib oldim. Nimlar chiqdi ekan? Nuriya. Toshqon, lekin yov chashqon, toqa degandek narsa bor ekan. Bu chashqonning yovlig'ini qanday bilib oldingiz? Yo'q, qarab qilib oldim. Bizning yovmi emasmi bilmaydik mana. Bizning ko'rmanlarimiz mana astoydillik holda, astoydil holda tadqiqot ilib beribdi. Tadqiq qilish jarayonida yov ishkanligini bilyapti. Yaxshi. Bu sonligi yov chashqon bo'lishini atayin. Qanara hozir yaxshi-ya, chata yo'q-ku, ha. Siz faqat qo'rqmaysiz. Qo'rqmayman. Qani, marhamat. Yov chashqonmi yoki dang. Mana Ko'rib baqsam bo'ldi. biz ko'rgandan keyin buni olamiz. Masalan, qo'lingizni cho'qib mana mushu tushukdan tushukka qo'lingizni chiqarsiz. Qo'lingizni ko'rgandan keyin mana ko'rdingizmi? Undan keyin mening qo'limni tuting. Mana mushunaq yetkizimiz. Hargizmi siz qo'lingizni bunday chiqarib olmaysiz, ha? Agar bunday bo'lsa, inovatsiz bo'ldi, ha? Siz yetkizib bersiz Nuriya. Bo'ldi. Nuriya, qanday hozir? Sal qo'rqatsiz, salamas xili. Bir xil ko'ngilsiz kutman men uni ustiga. Qo'rqadigan narsa mushdi. Mush chiqib qolmasin desam mush chiqibdi. Ish. Midirma. Diqqat qiling, bek ching tutilib Yurak yurak chiqalam deya. chiqilishi mumkin. Bek madarabni joylayman, siz beshidan tutmay oyoqdan tutaychi. To'xta. Diqqat qiling. O'zim. O'rilib olmoqchi hozir, ha? Bek putlari yo'q ekan qo'yma. Ha, başladık ha. To'xtanglar, ha. Nuriya tuting. 3 2 3 Bek miliq-miliqga. Ha, miliq. Yaxshi. Yaqinroq. Yo'q. Men yaqinroq. Yo'q. Kilan Nuriya cho'qim qila olasizlar. 3 Unda tutup qo'lingizni tushib ketmasin. Chinroq tuting. Nuriya chinroq tuting. Hech narsa bo'lmaydi. Ha. Nuriya, chin tuting. Mana o'zingizga jang e'lon qiling. Qo'rqdim. Keltirib. Nuriya, Midirman. midirmaydi. Ko'nglibek yaxshi. Midirman. Nuriya acha men tutadi deb qo'shaldi. Yaxshi. Qo'y, yaraydi. Ha, qo'lingiz chiqaring. Voy, mana o'rgatmanglar. Bular. Yo'q. Bular. Men bichorning yurak yesinlar. Kilang. Ay, işte bo'lmaydi. Ismingiz? Güzelmi? Ay, Güzelnur, ismingizni bildikansiz bo'ldi. Ha, kilang. Güzelnur bular. Mat bichor Nuriya tashlaydimi? Voy! Ya tashlatma. Ha, qarmay tutamiz, qarmay akilan. Ha, ichilan, ha. Ha, men tutib beray. Mana, ha, men tutay, ha. Men tutib beray, ha. 3 Ya qarmayamsa, qarmay tuting. Ha. Ye, qarang, Güzelnur tuting. Vaqt o'tib ketdi, vaqt hisoblaymiz jumaqa. Yaxshi tutdingiz. Bo'ldi. Ye, tushgan bulib. Ha, ilanga Güzelnur. Qapli tuting. Tuting. Güzelnur, yaxshi. Mana men ichmadim. Qo'y, yaraysiz qani. Close. Oy. Bizning butun narsalarimiz o'raydigan bo'ldinglar. Ben korktum ama birimiz. Siz qo'rqsiz, baxsat turdi, ey. Ben qo'rqadim, ey. Hada. Ya, qarang. Yo'q. Qarang. Qarang, hada, kilang. Yo'q. Ben anladım.
Çinimadaş. Lan Çinimada qaram, unda qilayli. Ishkimizdan. Qo'pim. Ya, ishonmaydi. Ya qarang ada. Agar tot Voy bu tutdim. Çinimada qarang. Voy tuting ama. Çinimada qarang, qila olaysiz, tuta olaysiz. Ana mikrofon keldi. İşlanmaydı. Hep Nuriye. Mana ben mikrofon tutuş beray hadi ha. İçinizde bir 5 insan öydü ha. Özün tutuyulup 5 4 3 2 1 Baş çokum kulunuzga tutuşunuz gerek ya. Mayli, işlanmaydı. Qana hazır qana bo'lsiz. Ha. Kilan. İsmingiz ada? Hurmatxon. Abirmin nimda? Hurmatxon ada. Ha. Iyatlan ben. Bu senin ama hani. Kulunuz değil lan. Çokum kulunuz qalmışsınız olmaydı ha. Hey. Kulunuz taşıttım tutunuz ha. ada. Ne tutunuz? Peki lan ben. Ada. Mana Tabiiy Mahir şirketidan kelgan Mahir guruhidagi mahirlarimiz birinchi o'yinimizni tamomlab bo'ldi. Haqiqatan bu hamda birinchi guruhi bo'lib, bu o'yinni o'rinlaganligi uchun ham jiddiylashayotgan bo'lishi mumkin. Hozirgi hissiyotni olib boqing. Men aslicha Nuriya bosh ko'rgan vaqtda qo'rqmamdikin deb o'ylagandim. Paqg'o deb. Men paqadim da qo'rqatdim aslida. Sizlar hammalar qo'rqaydingizlar. Ama 4 yilinglarcha biz bilan rasmiy bilib olgandek, bizning guruhimizdagilar bilgandek 4 yilinglarning qo'rqininglar qizdi-da. Biras bo'lsa-mu qo'rqmamdikin deb bo'lib, 3-mahirimiz kelgan chaqda qo'rqmaylar. Valaqida iliblam yetkizayotgan desa, men eng qo'rqaydig'im mushti deydi. Ha, Nuriya, qanaqroq? Dastlabda qo'rqqan. Ha. Faqat tutib o'tkazib bo'lgan ekan, qo'rqishim to'xtagandi, lekin darhol ammay metrlab tutib yana qo'rqdi. Bek uzun tutdingizlar. Ha, bek uzun Lekin shu tutdim. vaqtda men Nuriyaning qaysi ro'yidan ta'sirlandim deganda, deymizmi Guzangur faqat xulq omidi. Lekin Nuriya voz kechmadi, tashlab etmadi. Ammo tashlab etmaganligining o'zi voz kechmaganligining ifodasida shunlashqa sizning bu ro'yingizdan bek suyundim. Xo'p, yaraysiz. Go'zal nur kelganda endi bek ansirdim men apaqidin. Bek qo'rqdim, lekin yeyib ketgandan keyin hamda chuqum guruhininki natijasi ta'sir yetkazsam bo'lmaydi deb tutgandan keyin bir xil qo'rqinish yo'qolib ketdi. Ben bu callahın içinde şu pakıdım ben korkmuş özlem. Siz faqat paqidin qo'rqaysiz. Yo'lvoslardan qo'rqmaysiz. Hem de Shirlardan mı şu qo'rqmaysiz? yol vasıtını neşkadım görüp yine bağın korkmayan katil. Tamam. Ayvarla bağıştı bağın. Paqidin nimda qo'rqaysiz? Şu pakını fakat özlem bir xil. Qarg'imi kelmaydi onunla. Yerga tushib ko'ramiz o. Paq sizning hayotingizga ta'sir ko'rsatmagan Ya bo'g'iydi. bunda ko'rsatmaganligim kichigimdan tortib shunday kichigimda bir qo'rqitayotganman paqini shu ishim sep qo'yib. Kim qilgan ashni? Bo'rnal qilmaldi bil o'ynab cho'ng ballichu. Cho'ng bolalarni akilgan bir gap qilayin. Shu balni maqatim apkilayim. Ha, to'g'ri bir gap qo'yaylik. Paxtug'im uxmayli gap qildim. Lekin oxirida yana jur'at qildingizda. Hurmatxon adimiz kelgan chaqda o'yin eng yuqori pallasiga chiqdi. Qizg'an yer shu bo'ldi. Hurmatxonada programmamiz qatnashib pushaymon qilmagansiz-da. Pushaymon qilmadim. Lekin oqshom anglaqlab paq yiqam. Oshda o'ylabsiz-kanda. Paq yiqamiz. Qo'qqan yana jinba degan gap shuchu rasmiy. Ras ayna oldi. Aynoq bo'lib qanday oldi endi? Ha. Oxirida qanaq ketdik? Ha. Hurmatxonlar. Ha. Paqqa qoldingizga. Paqqa qoldi. Undan keyin ay bir tutunsam faqat jur'at qilamdingiz hurmatxonada. Ha. Lekin paqqadan asli qo'rqinganman. Ha.
Mush tövtüsüne işte siz en korkaysız şunda ama. Neymiş ki onda korkaysız Voy, ede. biz aşağıda borvaydan soğuk çıksak pakkı olsa sunamay kaçıp girgitadigan. Ben pakkıla girdim. Meyli ya şu usap. Neyim bak gelsen meyli muş pakkıdan jirak duray deyitken sizde. Aş pakkını kösem yaman mı? Yirginiş. Bir xil bo'lib ketasiz. Ama bu bilig'i ba'zi narsalardan qo'rqash odamning mayli emas-ku. O'yliqi men qo'rqayman, men qo'rqmayman degan bo'lmaydi. Ham o'zinglarning mayli emas. Lekin hamda eng oxirida hurmatxon odam garchi hamda bu paqqini tutishga jur'at qilamisim yaqin keldi. Yaqin kelib undan chilakni shuyak apadi undan keyin paqqa chilakning ichiga tushdi. Mayli, ham hurmatxon odam bu paqqini tutsin, tutmasin, mushu yoshda mush sahnada mush o'yinni tamomlayman deganning o'zidan bir natija deb o'ylayman. Chunki nurg'unlagan do'stlarimiz balki mush programmaga chiqishga jur'at qila olmaydi. Shundaq-ku, chiqishga emas, mana mush o'yinni tamomlashga. Men biraqli voz kechamdikin deb o'ylagandim. Lekin yana mush chilakni tutib, har xil harakatlarni qilish orqali bizni ta'sirlantirdi. Chunki men ham davomlashtirmasam, bu guruhninki amgiki 0 bo'ldi deb. Yana bir tutaqandiq ya. Pek tabiiydi diye ama yo'qdi. Chinimada andımda sizni xijolat qilmaymiz, qo'rqatmaymiz, ha? Qaranglar, suyumlikligini bir chalib beraylik deyli, ya, hurmatxonlarimiz uchun. Endi devat mana tibbiy mahir şirketidan kelgan yana bir guruhdagi mahirlarimiz keldi. Bu mahirlarimiz o'z guruhiga Qaltislar deb ism qo'yibdi. Ismingiz? Mihray. Mihray. Birinchi guruhdagilar baq qo'rqdi ya. Qo'rqdi, ishqilib azroq jiddiylashish bo'ldi. Siz shu endi Men azroq jiddiylashyapman. hozir men Mihrayning jiddiylashgani ovozig'im chiqib ketibdi. Bag'im sir ovoz boshlab. Nafas ilishlar to'xtab qolmasin, Mihray. Yo'q, Yosinjon doktor bu emasmi? Nafas to'xtab qolsa Yosinjon doktor nafas asli keltiradi. Puldiramsa Mihray qo'rqmaydi ekan, chunki sizlarga tirak bo'layotgan Yosinjon doktor ba, Mayra xonimlar ba emasmi? Tirishimiz, ha? Nim chiqib qolar, paq chiqib bo'ldi. Noma'lum mehmonimiz, marhamat. Başta ko'rib baqayli, ya. Mihray. Bek o'shdim men bilan. Mihray. Ishqib yay tushkatmisin, yay tushkasin men. Ha, amal qilolmayman. Ha, yaxshi. Ha. Mihray. Jayo! Voy! Bu yurakka siqib qo'yadi ekan bola. Ana 3, 2. Yaxshi. Qo'y, yaraysiz. Bek yaxshi. Akila qo'limizni. Voy, nimada qildi? Yaxshi. Ha, keyingi mayirga. Keling, yittiroq. Voy, men esib oldim-ku. Ilang, qo'rqmang. Men to'patga men tutqaydim tutdim. Ha. Yaxshi, qo'y, yaraysizlar. Endi keyingi mayirimiz. Nereden topilmasa topildi bular. Yaxshi, mana intayim. Bak qo'limda. Chavasha. İkinci grupdagi Qaltislar grupsidagi mayirlanish bas haqiqatan yaxshi bo'lib, bak tez tamomlayaptinglar-ku. 1-2 minut vaqt ketdimi? Ras, birinchi grupdagilarning tajriba saboqlarini biza yakunladinglar. Shunaqmi Mihray? Ha, Mihray yaxshi boshlab berdi. Biz o'zimizmi bek qaltis. Bir javob bering. Ay, bak suyimlikka bu Mihray. Mayliq musobaqada bir g'alaba qilaylik, chunki bir qaltis degan namus qaltis bo'laydi deb shundan bir g'ayrat qildik hamda. Shaxsan men o'zim bek yil qo'rqaydim, mana shuna bek yil qildim deymiz, ish qilib. Bek qo'rqinchlichu.
Lekin qulimbek yumshoq bo'lsa kerak, sezmayli qoldim, bedirmaylar. O'tib ketdi ya. Ha, Akbar akam berdim, muvaffaqiyatli bo'ldi. Bayatın abi aşağıda program körüp oltağında Ah, malığa tötelerin bir grup adamlarga medet bergendim ben. xizmat ishildingizda. Qo'qmoqni tishlab olmaydi, chiqib olmaydi. Bexatarni askarlar yetkizib basam bo'ldi. To'g'ri. Qoch tizib kizmasam shuncha bexatar degandim. Muvaffaqiyatli bo'ldi. Men nima bilan chiqib qo'ymayman deb o'ylagan. Uni bir basay deb lelitaman qo'ydim. Ba'si Bayatın shu gapni degan. nimdab yangiyu deb avatmaysiz. Cho'qim ba'say deb o'ylab avatishni o'ylab qoldingiz. Men ham desam basayga Shu uni ba'say deb oldingiz shundami? Ha. Ha, mana siz ba'say deb oldingiz, unda siz yangiyu deb bilib oldingiz shundami? Mana shu qaltislar gruppasiga mas'ish uchun qo'mayli ishtik avitishga qaror qilgan shu an. Siz faqat qo'rqmadingiz. Qo'mayli ishtikda shu tepa dumba qismida tarafini tutiblam. Ishtiklam tilak tashlab oldim. Yaxshi ish bardinglar, haqiqatan yaxshi bo'ldi. Garchi ishinglarda sal jiddiylashgan bo'lsanglarmi, tamtirgan bo'lsanglarmi, lekin men amaliy mashg'ulot qilish jarayonida qat'iy bilindirmadinglar. Ekran oldidagi qadrli ko'rmanlar, ko'rayotganlar, So'zi Chambiriki programmasi MD Tibbiy Mayer shirkatidan kelgan 3-guruhdagi mayerlarimiz, ya'ni Zappar guruhidagi mayerlarimiz keldi. Ismini shuna chiroyli qo'yibda, Zappar Kuchup. Yaxshi. Amina xonimdan boshlaydi ekanmiz-da. Amina xonim qanaroq hozir ham bo'lib shu musobaqani boshlagan vaqtimizda birinchi mayer eng tez to'xtaydi ekan deb qoldim. Bizniki shu program qatnashgan shu vakolatchilarga bizga oldin qatimliq ko'rinishni yo'llab ekan. Qarasam sazon, toshqanchoq chiqqan keyin bu ancha qoqib ketmayotganmiz deb o'yladim. Bekanga qarasam vek Öyleki savat talaq to'g'ri kelmay qoldi ya. Shunga mendan so'ya qoldi. Men nima tayyor qoldi qanot ketadi. Men sizlar bilan o'xshash jiddiylashma. O'z menda qo'rqancha qaram. Shu ikkimiz bir amal qilsak bo'ladi ya. Shunga biz ma guruhini Zappar kuchimiz deb qo'yib oldik. Ha, Zappar kuchimiz. Qo'qsaqmi Zappar kuchimiz. Qo'qmasaqmi Zappar kuchimiz a? Shunga masaknaga chiqdik emasmi? Yaxshi. Xo'p, yaraydi amsa. Nama'lum mehmonimiz, marhamat qiling. Boshlandi mana. Toshqa kelgansiz. Ha, dedim. Ha, men achandim sizmi? Mayli, qanday bo'lsa. Amal va. Jappar. Oy, mujdan hamma tutamdim. Bu bek tishlamda. Nima uchun men aytilib men tishlamaydi debsan. Ha, yaxshi, undan bir mung tushib, yaxshi paranglashib. Xayrli kech deb. Xayrli kech. Ha, yaxshi. Ölmüsün. Dedi. Yo'q. Qo'qaydigan narsa emas. Qo'lingiz bering. Hech qisi yo'q. Qanisiz? Hechim qilmaydi. Bunaqa Ha, mana to'xtab. qo'ypadimmi? Jonanim, Qo'ypadimmi? Qo'ypaman, ya qo'ypaman. Yo'q, qo'lim Bunaqa ishtek. To'xtam. Qo'lingizni miyaga kelishingiz kerak. Bunaqa ishtek tushib ketdi. Buling, ha. Bo'ldimi? Ha, chiduydi. Bo'ldi. Hech qanday qilmaydi ekan. Hech qanday qilmaydi ekan. Belana. Qo'lingizdagi Buning Zappar kuchimiz ishtek. Zappar kuchimiz. Sen yad ko'rishaylik. Ha, bular qani qo'lingiz. Zappar kuchimiz. Qani qo'lingiz ishtek bo'laga qo'rqmang, ha? Yaxshi. Ha, yana qaysiga? Yaxshi. Yaxshi, yaraysizlar. Zappar guruhisidagilar oxiri Zappar qushdi. Amina xonim. Yezlar chiqsangizmi, gullarda, daraxtlarda bir xil chiroyli qushlar bor. U hamda qushlar bir xil yumranchi, mojsam o'lib qolam deb o'yladim lekin. Sizning
qalb ko'zimiz o'xshamaydi ekan. Odatda biz qurtlarni ko'rsak, ba'zilari qo'rqib ketimiz yoki jirgidib ketimiz-ku. Lekin siz har qanday narsani bir xil uningdan bir xil go'zallik yoki uningdan bir huzur his qila oladi ekansiz. Menimcha hayotimizdan cho'qim qusur emas, huzur izlashimiz kerak-a. Yaxshi yaraysiz. Endi siz kelgan chaqda-chu. Qarasam jiqilmam, ozolmayman deganda sazan keladi. Men kichigimizdan beliq tutganlarda sazanni yamchi qilib salg'ashtirimiz bo'lgan. Men faqat sazandan qo'rqmaydim-chu. Shu men xotirjam tutib o'tkazib etdim. Lekin endi yinimizdagi shu hamroh kelsak, hozirmi chiroyda bir xil qo'rqinish bor. Başta tutuşqa cüret qılanmadım. Keyindan ondan bir xil kuch. Men aldı iştirdim şondan. Yo'qim tutishim kerak degan o'yladim ondan. Baribir u qo'lni tishlasimi, qo'limga epla shondan qarashtirib o'tkazatdingiz. Yaxshi bir javob beraylik. Haqiqatan men bu qo'rqib turib davomlashtirish oson emas hamda agar voz kechishmi bizga amal yo'qdi. Shundaqmi? Yaxshi. Siz kelganda faqatlam Men shu boshqa ortiq o'ylab ketdim. Gapni jonli qilsam bu yerda bizning bexatarligimizga yoki boshqa jihatlar alohida ta'sir ko'rsatgan narsa bu so'ringa ekanmaydi. To'g'ri. Ekanmaganki qog'oz qila olganlar biz qancha qo'rqish hojasiz menimcha. Ko'ratqanlar Saudi Chamberki programmasi Amdi Navbat tibbiy mayir şirketimizden kelgan Chempionlar gruppasiga keldik. Mana ismini shunday yaxshi qo'yibsizlar. Chempionlar gruppasi deb. Bugungi bizning programmamizda 4 gruppaning ichida qaysi gruppaning ishtirokchisi eng yaxshi bo'lsa, shu gruppadagi mahirlarimizga liderlar Mayra xonim mukofot berdi ekan. Sovg'at berman deydi qarang. Cho'qim biz olamiz. Ashtama? Rost. Endi chempion bo'lish uchun cho'qim har qanday qiyinchiliklardan qo'rqmasligimiz kerak, shundaqmi? Shundoq. 3 2 Aycan. 3 2 1 Aycan. Peki olsuz olur ha. Kulağını çıkara. Vay. Ay bilmedim ben bu. Kila. Ha. Başladık ha. 3 2 Yaxshi. Yemem. Manzura Rosqo'mi dejumu? Odatimizda ham xatarga tavakkul qilishga bekor qilmoq. Ashtaqma mesela qanday xatarlarga tavakkul qilsiz? Mesela men kichik vaqtimdan tortib maktabga kirish, yashil to'shib bo'g'ich o'g'irliqlardan shu hayvonotlarning o'ligini tepilib, oshni pichoqqa chiqib kesib degan qashta. Shu to'g'risida opamdan to'lashdan tayyorlab ketgan. Mehnat narsalarni o'yini olib. Operatsiya qilib, undan keyin ichki a'zolarini tikib qo'yib, boshlab qo'ydi. Oye, nima deydigansiz, masalan, qaysi hayvonlarni? Bunu to'shqanni bir qadim qilib qo'ygan. Shu o'lik to'shqanni? O'pkisini yulib elmidi. Bir xil puxadan chiqamsiz ondan? O'shdanmi? O'zimni bir xil shu jihatdan qonun doktori bo'lishga qiziqdim-chi. Şoğumu açta bir narsalarni bir vaqtlarda bir kepta bo'lgan keptaning yerimini chishqa yeb ketganka qutulib ketib. Shu yerim qopdika, shu yerimini 3 yilni elib uniki 3 yildan nima chiqilgandi deb boshla o'ynayolsam opam kirib qoldi. 3 yildan nima chiqdi ekan? Po'qi chiqdi. Keyin xonun doktor bo'lmadingiz? Yo'q. Maktab yuqorilab o'qiyolmay bo'ldim. Manzirani qo'rqitish paktasiga siz kelgandimi? Qancha bir qo'rqmadim, ha? Endi bir yillam bo'lib qolmish ekan deb orzu qilgan. Siz qaysi yerini ko'rib qo'rqdingiz? Ben bu hayvanı emelep ko'rib boqmagancha, lekin doyillarda
ko'rgan. Ko'rgan vaqtimda mushundoq yog'mish va qutlarni bundoq qilgan yerini ko'rgandim-chi. Shu ko'z oldimga kelib ketib boya tutish kerak qilamadim. Keyin avvaldan tutmasam bizniki bu chempion guruhimiz mag'lub bo'lmaymiz. Shunga tavakkal qilib tutdim. Endi yaxshi o'zinglarni shunday ilhomlantirib turguninglarning o'zingiz sizlardagi bir ortiqchilikda yaraysizlar. Mayra, mana 4 guruhdagi Mayralar hammasi ajoyib yaxshi ifodasi bilan bizni qoyil qildi. Ekrandagi ko'rmanlarimizni qoyil qilgan bo'lish mumkin. Endi siz hamkorlashuvchilaringizdan, vakolatchilaringizdan qoyil bo'lgansizmi? Saudiya Amerikadan iborat shu programmada korxonchi bilan, ya'ni o'zi hamkorlashayotgan shirkat bilan hamkorlashuvchilar o'tirisidagi aloqani ajoyib yaqinlashtiradigan bir sahna ekan bu. Ham shundaqla vakolatchilarimizning ishki dunyosini his qiladigan, ham bir narsa tutgan pozitsiyasini his qiladigan bir sahna ekanligidan men hozir teximchiq xursand bo'ldim. Shu Saudiya Amerikaga hamkorlik o'tkazib, shu hamkorlashuvchilar kelganimdan suyundim. Rahmat. Abdurahmon Muallim Xinjiang tibbiy mayir biopantexnik cheklanish shirkatining korxona maslahatchisi bo'lish sifati bilan shundaqla mana shu hamkorlashuvchilarni, vakolatchilarni tarbiyalash jarayonida nurg'unlagan narsalarni ezgan bo'lish mumkin. Lekin bugungi programmamiz yana o'zgacha bir usulda ilib berildi-da, bu o'yin orqali balkim yangi bir tuyg'ularga erishgan bo'lish mumkin. Shundaqmi Abdurahmon? Endi hamkorlikni men bugun shu naq maydonga moslashtirib 2 nuqtaga yig'in chaqildim. Birinchi xil hamkorlik nima degan chaqda hamma odam iqtisodni teng chiqaradigan, hamma odam kuchni teng chiqaradigan hamkorlik. Bu nima degan chaqda jamiyatda bo'layotgan bir xil hamkorlik shakli. Ham ikkinchi xil bir hamkorlik shakli nima degan chaqda uni hozirgi shakl. Odatda biz deymiz, odam yoki agashtirgich bo'lish kerak, yoki agashgich bo'lish kerak deymiz. Agashtirgich bo'lganlar, agashtirgich bo'lalar, masalan Mayra xonimdek. Agashtiralsa, bunda naq maydonga chiqib, sahnalarni hozirlab, mas'uliyatlarni chiqarib, shirkatlarni qurib, necha yuzlagan, necha minglagan, necha 10 minglagan vakolatchilarni o'ziga agashtirib mang'alsa, buning o'zin bir hamkorlik. Agar Mayra xonimdek hamkorlashtirib, boshulab elib mang'amasa, bundaq sahnalarni, mas'uliyatlarni ishlab chiqaramasa, o çağda muşu ottağın qar közlədik, vakolatchilardik, chiroyli agashsim tamamen bo'laverdi. Bu mu bir hamkorlikning shakli? Agashtirguchi bo'lsa-mu, agashtirguchi natija qozindi. Agashguchilarmi shu bir odamga agashsa tamamen natija qozindi. Shun biz mushu hamkorlikning o'zida eng avval bo'ladigan bir narsa nima degan chaqda ideya hamkorlik bo'lishi kerak. Ideya. Zade bugün Mayra xanım sahnani hazırladı. Zade men bu sahnada uzaq muddat mağalamdım. Men maslaşa alamdım. Şirketden çıqargan mahsulotlarni vaqti-vaqtida men joylashib sota alamdım. Bu jihatdan zat ideya birlik keltira alamdi bizni. Zade men mushlarning gapiga ma'qul deb mang'andim yo'qmi? Buni eng avval hamkorlashgan odam o'ylash kerak. Ikkinchi hamkorlik nima degan chaqda harakat hamkorlik. Bular Urumchi kelinglar desa, darhol ha bo'ldi deb 24 soat burun telefon qilib darhol chiqa olsa, turg'undis tura olsa, mendis manga olsa, onunki ma harakat hamkorlik bo'ldi. Harakat ideya hamkorligi birlashgan chaqda shirkat onundaki natija qozindi. Rahmat. Rahmat. Yasinjan doktor unda bo'lsa yana bir savol isim kelib qoldi. Ya'ni mushu Xinjiang tibbiy mayir biopantexnik cheklanish shirkatining qarmog'idagi, ya'ni mushu hamkorlik asosidagi yashanganlar sog'lomlik kutinish markaziga qanday fikrda bo'ldingiz? Islab davolash Jungo tibobining tarkibiy qismi bo'lgan Uyg'ur tibobininki muhim davolash turining birisi. Shaklik doiradagi dehqonlarninki bir qism bemorlarninkini kesin davolash bilan asosda taraqqiyot kelgan, davomlashib kelgan, izchillikni saqlab kelgan. Islab davolash o'tmishi. Hozir islab davolash korxonlashdi, shuning bilan ko'lamlashdi. Zamonaviy uskunalar bilan birlashib, keng darda tarqalishga cho'ng qadam oldi qarab minishga tutuş qilib islab davolashninki kelajagi parlaq. Hozir biz Urumchini markaz qilib, janub shimolda, bo'libmi janub qismida bir qism vakolatchilar do'konlarini, maxsus do'konlarini ochdik. Shunda Urumchida sayya mulozim punktlari, shoji fu jungshin deymiz, jungshinlarda, shundaqla fuzallarda shu maxsus tadqiqot davolashni bir gavda qilgan davolash o'rnini ta'sis qildik. Hamda tuvandagi vakolatchilarni yetaklash bir gavda qildik. Yetaklashni bir gavda qildik. Yashanganlar kutinish mulozimat markazi hozirgi zamonaviy kutinish bilan birlashtirilgan, zamonaviy uskun bilan birlashtirilgan hukumatimingniki shu
yashanganlarniki sog'lomlik uchun bir ko'ngil bo'lgan mablag' sog'in turni birisi. Mablag' sog'in turni birisi uchun, kutinish uchun sog'lom mablag'ning birisi. Bizniki davolashniki xosligi, alaydiki ham tabiiyligi bo'lg'achqa bu tür tanlanib yashanganlar kutinish markazi kirdi. Rahmat, rahmat. Qadrli ko'rmalar, ko'ratqonlar, Soda Chamberki programmasi. Endi bizning 4 guruhdagi mahirlarimiz, ya'ni tibbiy mahir shirkatidan kelgan 4 guruhdagi mahirlarimiz yana bir o'yin qatnashdi. Endi bu o'yin qanday deganda mana hozir materiallar tayyorlandi. Mana 4 guruhdagi mahirlar, har bir guruhdan qatnashlarda mana birinchi guruhdagi 4 mahir bu yerga taq bo'ldi. Birdan qatnashlar. Birinchi guruhdagi birinchi mahir bu yerga taqlandi. Undan keyin mana mush holat turib qo'limizni putimizni mushtaq qilib, eng oxirida oldidagi mineral suvni ilishimiz kerak. Bu jarayonda yana 3 mayir beka turmaydi. Men sizlarning bir shu guruhinglardagi a'zo bo'lsam, qolgan 3si mening mush putimni, qo'limni tutib berish orqali shu mineral suvga erishimga yordam berdi degan gap. Yana bir hamkorlikni sinaydigan o'yin bu jumu. 2, 1 başlandı emse. Mana yaxshi. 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 Shabaz. Yaxshi bir şarkı ritayli ya. Endi qaltisa grup. Çatak yoktu. Oy çamayın. 3. grupdagi mayırlarga bir çavkımızı beriydi. Asan emasay, rasam çavk beriydi. Qadrli ko'rmanlar, mana 4. grupdagi mayirlarimiz boshlash oldi turmoqda. Bular xil yaxshi tayyorlik qildi. Shunchalik inchkilik bilan amsa boshlasanlar bo'ldi. Qani, boyiq harakatlaringlarni o'lchamlik, yaxshi ishlab, birinchi mayirimizdan boshlaymiz. Yaxshi, har bir grupdagi har bir mayir uchun chavkimizni beramiz. Rahmat sizlarga, rahmat. Rahmat. Bizning aziz mehmonlarimiz 4 grupdagi mayirlarning ifodasidan pek suyunayotgan bo'lish mumkin. Men pek suyundim haqiqatan. Endi bu jarayonda hamkorlikning qanchalik muhimligini yana bir qatam his qildik. Mayra xonim hozir o'zining hamkorlashuvchilaridan texmi bakrak suyunib ketayotgan bo'lish mumkin. Boshda men o'yin ko'ribchi, "Hay bular qilamam" degan deb o'ylagan. Men rostashda o'ylagandim. Lekin bag'an sir yaxshilanib ketdi-da. Şu anda muşumu hamkorlashuvchilarning taraqqiyoti ham shunday bo'ldi deb o'ylayman. Bag'an sir yaxshilanyapti, bag'an sir kuchayyapti, iqtisodiy kirimimi kundan kunga eshib beryapti. Mushunga o'xshashsaq bo'ldi-ku, shundami? Mayra xonim. Aqli iqtidorlik yashanganlar kutilish mulozimat markazininki 12 turi bor ekan, ichida qildigan sog'liqni saqlash, jungi bo'limlarini hukumatdan hamda bizga ijarasiz holatda, janshusiz holatda bizga chiqarib bergani bu shirkatning buningdagi plani qo'shilgan birinchi turibsi. Shunga biz hamda hukumatninki Julio Arjojo chiqargan alayli cho'ng bir pintayisi bor ekan, Tianjin o'san hamkorlashgan xalq ishlar idorasidan noiti asos qilib turib, shu o'rinni tez suratda ochadiganqa bizim nurg'un yaxshi bo'lgan yo'llarni siyosatdan biryapti. Biz ham hukumatning mushkul siyosatiga bizga bergan yordamiga, hamda shunday yaxshi bo'lgan bir davolashni kengaytirish uchun bizga bergan fursatni aytib suymay turmaymiz. Rahmat, rahmat. Mayra xonimning so'zlaridan to'liq suyundim. Programmamizning 5 yildan shunday deb o'tdim-ku. Mayli biz mahsulot tanlayli yoki tur tanlayli, cho'qim mana mushundaq ishonchlik bo'lgan, sifatlik bo'lgan, hamma yoqtiradigan, hamma rozi qila oladiganlarni tanlashimiz kerak. Albatta shirkat tanlagan vaqtimizda mana mushundaq yildizi ching bo'lgan shirkatni tanlashimiz kerak. Endi qo'shin tanlagan vaqtimizda mana mushundaq kasbiy bo'lgan, sistemlashgan, muntazamlashgan, xuddi tibbiy mayirga o'xshash mana mushundaq
isil qo'shinlarni, kuchli qo'shinlarni tanlashimiz kerak. Kelgusilar cho'qim texmi parlaq, texmi go'zal bo'ladi. Men ham shuning ishonaman, chunki bugungi biz programmamizda hamkorlashuvchilarimizning hamkorlik ro'yidan, tirishchanlik ro'yidan, yangilik yaratish ro'yidan, shundaqla jafoga chidash ro'yidan sizlarning bu tirishchanliginglarda, inoq ittifoqliginglarda texmi yaxshi natijalarni qo'lga keltira oladiganliginglarga ishondik. Albatta bundan keyingi barliq ishlaringlarning o'zinglarning o'ylaganinglardek go'zal bo'lishini yana bir qatam chin yuragimdan umid qilaman. Rahmat sizlarga. Mayra xonim, biz boya deganimizga o'xshash hamda cho'qim to'rt guruhining ichidagi bugun ifodasi alayda yaxshi bo'lgan chempion guruhidan birini tanlab chiqishimiz kerak edi. Bu hamda vazifa lideringlarga sal tez to'xtishi mumkin, chunki liderning nazarda hammalar chempion, hammalarning natijasi pek yaxshi. Bugun sahnadagi natijasi yaxshi bo'lganlar bilan albatta odatga sodida, ya'ni o'sha hamkorlik jarayonida yaratgan natijalarim alayda bo'layotganlar bo'lishi mumkin, shundaqmi? Lekin hamda musobaqa degan shundoq bo'ladi ekan. Programmada cho'qim birinchi, ikkinchi chempion deganni tanlashimiz kerak. To'g'ri tushunishinglarni umid qilamiz. Liderni to'g'ri tushuninglar, dunyoda hammadan to'g'ri tushunish go'zal. Qani Mayra xonim, birinchi qatimliq o'yindimi chempionlar guruhi birinchi bo'lgan, ikkinchi qatimliq o'yindimi to'rtinchi guruhi birinchi bo'ldi. Undan olgandan keyin shirkatdan biz o'zaro muzokiralashib shu to'rtinchi guruhga mukofot berishni o'ylashdik. 15 ming qo'y naqd pul mukofot tayyor qilib qo'ydik. Mübarək bo'lsin. Ya'ni chempionlar guruhidagilar aslan o'zining ismini chempionlar guruhi deb qo'ygan. Mana ismi jismiga loyiq chempion bo'ldi. Shundaqla shirkat Tibbiy Mayer shirkati so'qigan 5 ming yuan naqd pulga erishdinglar. Bundan keyingi natijalar texmi yaxshi bo'lg'ay, texmi go'zal bo'lg'ay, texmi mo'l usulliq bo'lg'ay. Rahmat sizlarga, rahmat. So'da chambergi programmamizning eng oxirida bir cümle söz hediye qildigan odatimiz bor edi. Bugun o'xshash hammamizga shu bir cümle so'zni hediye qilmoqchi bo'lyapmiz. Diqqatimiz cho'ng ekranimizda bo'lsin. Tafakkur bo'lgandala chiqish yo'li bo'ladi. To'g'ri tafakkur hayotlik yo'lingizni yo'ritquchi nurliq chiroqdir. So'da chamberik programmamizning bu san nimshat oyoqlashdi. Bu san programmamizga kuch bergan, shundaqla bizga yangi tuyg'ularni ato qilgan Xinjiang Tibbiy Mayer Biopantexnik cheklanish shirkatiga xo'jayinlarga, bizning hamkorlashuvchilarimizga yana bir qatam minnatdorligimizni bildiramiz. Rahmat sizlarga. Ekran oldidagi har bir ko'rminimizning har bir kunning xotirjamlik, amonlik, saqlik, bayashatlik ichida o'tishini umid qilamiz. Shundaqla sog'lomlik safaringlarga Tibbiy Mayerning hamroh bo'lishini chin yuragimizdan umid qilamiz. Keng san ko'rishaylik. Xayr xo'sh.